Соңғы күндерде интернет ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Ahad Qayum va Aziz Rametovlar o'rtasidagi tortishuvlar ko'plab fuqarolarning e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. San'at namoyandalari bo'lgan ushbu fuqarolar san'atkor degan nomga nomunosib xatti-harakatlari bilan, ayniqsa yoshlar tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu kabi holatlarga chek qo'yish maqsadida ular bilan ichki ishlar organlari xodimlari profilaktik suhbat o'tkazishdi. Men ismimni olib bir joyda bir gapirganligi uchun mana ularga nisbatan ehtirosga berilib, emotsiyaga berilib gapirgan gaplarim uchun men juda ham qattiq afsusdaman. Shuning uchun Aziz Rametovga qilgan murojaatim yo ba'zi bir noto'g'ri xatti-harakatlarimiz uchun men ming bor uzr so'rayman. Uzr so'rayman. Mana shu ansal qizishib gapirgan gaplarimdan kuzatuvchi sifatida dil ranjigan yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimizdan uzr so'rayman. Profilaktik suhbat jarayonida ushbu shaxslar kelgusida yana fuqarolarni shani va qadr-qimmatini beodoblik bilan kamsitish, ommaviy axborot vositalari va internet tarmoqlari orqali tahqirlar, jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzish kabi harakatlarni sodir etsa, ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkinligi haqida rasman ogohlantirildi. Hurmatli fuqarolar, unutmang, haqorat qilish va jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimaslik kabi harakatlar uchun O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangan. Ahad, ko'rib turibsan, hamma bilan urushib seni yoningga olib turibman mana. Orada endi Ahadga ustoz kerak demasam bo'lmaydi. Kirishimdan oldin mana shu mana Sanjar Shohid. Ko'rib turibdi, yonimga oling deding. Yonimga oling iltimos deding kirayotganda bitta sizsiz deding. Yoningni oldim Ahad, oz nima deyishim kerak edi. Ha, mana yana oxir nima deb ustoz kerak deb qo'yishim kerak edi yo Ahad. Mana ahmoqligim hozir hamma mani ustimdan kulyapti o'sha yerdagilar. Butun xalq kulyapti axir. Vaholanki men sendan qarzim yo'q, seni mendan qarzing bor. Men hozir gapiradigan bo'lsam, axir senga so'z berdim, gapirmayman. Na topa shu men butun el oldida kimligingni. Mani u bilishadi axir, men xalq oldida poklandim, alhamdulillah. Axir, qo'y, men senga aytaman, jaholat paytimda bo'lganimda o'sha davnim-davn bu gaplarni ham aytib o'tirmasdim. Ikkiga bo'lardim, qo'yardim seni. Axir, sendan iltimosim. İltimosim yaninaman senden. Qo'y, Jahongir akamni o'zini hayoti. Hech kimga osilma. Jamshid akamni o'zini hayoti. İltimos senden. Ijodingni qil. Senga ruxsat berishayotgan ekan, indashmayotgan ekan. Shundan grammatni foydalan. İltimos. Ota-onamni hurmati indamay turibman. Rostdan aytaman senga. Aytyapsanki, o'tgan safar ham ota-onasini hur. Axat o'tgan safar nimaga kanitel bo'lganini o'zing bilasan-ku. Seni Shuhrat Mavlonov yoningga olib qoldi. Axat bo'lmasa 2 ga emas, 3 ga bo'lib olardim seni o'sha. Men senga karillab gapirayotgan joyim yo'q. Va vremya affekti odam to'g'ri qizishadi, lekin axat to'g'risini aytaman. Bu gaplaringga bor-ku, sen 3 ga bo'lib olishgan. Qarochi, senga bitta iltimosim, axat, yalinaman, yolvoraman. Xalqning nomidan, elning nomidan, yurtning nomidan o'sha sen yozmagan bo'lsang ham o'sha she'rni, lekin seni nomingdan ketgan, seni kimligingni, afyoraligingni men chiqarib beraman deyman. Axat, u sen meniki 2-3 magazindan qarz, uni cho, qolgan narsalar qo'y axat, men bilan vayvayt qilma. İltimos, sana mana Odam alayhissalomni avlodlarimiz jimgina yashaylik. İltimos senden. Xo'p, assalomu alaykum. Uzr so'rayman. Sen mana giveawaydagi qarzdorlarimni o'ylama. Ular senga o'xshagan aferist aldoqchi uchirib ketdi. Mana men rozi bo'lardim. Men o'zim 1 yillik reklama qilib qarzlarimdan qutulaman. Sen xavotir olma. Senga o'xshagan aferist aldoqchilar meni o'rtada qoldirib, menku o'rtada qolganman har doim. Aldoqchilarga o'xshab. Sen primo aferistsan. Nada bu it keltirib beraman sen aferist. Sen ota-onam getirdi kızmayın, ota-onam neçi yıldan beri sana kin uğranayını, sana mayla şu bolaga yordan bulsun da düşüp erişti. Ve derin ki lana topkema gönüne ki kub kub yapır olmasın, bola üçte front kuruşu açı olmasın, o gitlerin hatasını kutsun. Ozu sana ozu, borini ozu hata kız, bu yürüyüşün ozu hata. Karoçi, sen göşe gel, fakat çıkan cahinge priyam tık var hemen. Çünkü yine ofisinde bağırdım kadarıp yok eken sana. Gap so'zing bo'lsa, primoy gaplashur. Tushundingmi? Qolganlarga uzr minnatdor. Assalomu alaykum. Yoningizga sog' bo'lsin. Ijodlaringizga omad. Bizaga siz o'zi bundan qolib ustoz hisoblanasiz. Ahad Qayum ustoz kerak degansiz-ku o'sha. Bizani endi boshimizda turib, xudo xolasa o'zingiz proyektlarimizga yordam berasiz. Bosh zamon bo'lsin. Ustozlarimiz boshiga. Men qarada endi. Sani shogirdligingga ham, boshqasiga ham ochiq gap aytaman. Xunuk gap, lekin tupurganim bor. Ochiq gap, senga emas o'zi bu sohada. Sanda bitta narsani hurmat qilaman xolos.
oshxonam shu bo'lsa kerak. Seni tug'ilib o'sgan yurtingni hurmat qilaman. Senda boshqa hurmat qiladigan hech nima yo'q, axir. Shuni bilgin. She'r ham o'zing yozmaysan, aferistsan, aldoqchisan. Tam hammaga sirlarni ochayotibsan, kim bilan nima, nima qilasan, qo'ysang-chi, mazza qilib yurolmaysanmi? Dabroni ovozsan, dabro deb yurolmaysanmi? Ne pitlaga o'xshab chertafan chiqib olsang-ku, axir hozir. Karochi, iltimos senga jimgina yur. Tug'ilib o'sgan yurtingni obro'sini tushirma. İltimos senga, u yurtdan buyuk allomalar, buyuk okalarimiz, yaxshi insonlar bor. İltimos senga. Xo'p, senga yalinaman. Tushundingmi? Rahmat. Aziz Ramidov, oyoq-qo'lingni sindirib, aravachaga o'tirg'izib qo'yardim, mayli. İtim bilan o'rtoqchiligining hurmati senga tegmayman. Omadingni bersin.